O'zbekiston Respublikasining Malayziyada elchixonasi xabar qilishchi, Malayziya bosh vazirining birinchi o'rinbosari, xalqaro savdo va sanoat vaziri Azmin Ali hamda elchi ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Muloqotda ikki tomonlama o'zaro manfaatli savdo, iqtisodiy va investitsion hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Putrajay ofisidagi kelishuvlar. O'zbekistonning Malayziyadagi elchisi hamda Malayziya bosh vaziri o'rinbosari xalqaro savdo va sanoat vaziri bilan kechgan muloqotda savdo-iqtisodiy sarmoyaviy hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari e'tiborda bo'ldi. Janob Azmin Ali O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan olib borilayotgan xorijiy davlatlar bilan ko'p tomonlama sheriklik munosabatlari, puxta o'ylangan islohotlarning mamlakat iqtisodiyotini yanada rivojlantirishdagi o'rni, ayniqsa pandemiyaning iqtisodiyotga salbiy ta'sirini minimallashtirish sa'y harakatlarini yuqori baholadi. Uzbekistan has been our important trading partner in Central Asia. O'zbekiston Malayziyaning tashqi savdoda Markaziy Osiyodagi ishonchli sherigi hisoblanadi. Bugungi samarali uchrashuvda qator strategik masalalarni ko'rib chiqdik. Iqtisodiyot sohasidagi ikki tomonlama hamkorlik, xususan savdo bo'yicha O'zbekiston-Malayziya qo'shma qo'mita ishini qayta tiklash muhimligi yuzasidan kelishib olindi. Va biz buni pandemiya bilan bog'liq vaziyat barqarorlashgandan keyin darhol boshlashimiz kerak. Global pandemiya inqirozi davrida davlat rahbarining oqilona va to'g'ri siyosati tufayli ushbu virusning mamlakatda tarqalishining oldini olishda o'z vaqtida misli ko'rilmagan qat'iy choralar qabul qilindi. Ayniqsa aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini himoya qilish va yordam ko'rsatishga qaratilgan nostandart choralarni alohida e'tirof etaman. Biznes doira vakillari, eksportni amalga oshirish, sanoatning strategik tarmoqlarini qo'llab-quvvatlashdagi tashabbuslari ham e'tiborga loyiq. Biz ishonamiz, pandemiyani birgalikda yengib, mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlikni yangi bosqichda davom ettiramiz. Ma'lumot o'rnida 2019-yil yakunlariga ko'ra o'zaro savdo hajmi 116,2 million dollarni tashkil etgan. Eksport 7,3, import esa 108,9 million dollardan iborat. 2020-yilning birinchi choragi yakuni bo'yicha savdo aylanmasi 15,1 million dollarga yetdi. Eksportning asosiy turlari kimyo, to'qimachilik, meva-sabzavot mahsulotlari, asal, transport va sayyohlik xizmatlarini qamrab olgan. Import turlari esa palma va kokos moyi, mexanik hamda elektr jihozlari, kimyoviy mahsulotlar, transport xizmatidan iborat. Suhbat davomida sarmoyaviy yo'nalishdagi hamkorlik, xususan kaustik soda va suyuq xlor ishlab chiqarish bo'yicha investitsion loyiha, universitetlar filiallarini ochish kabi masalalar muhokamalar markazida bo'ldi. Muloqot yakunida tomonlar pandemiyadan so'ng Malayziyaning yirik savdo va sanoat kompaniyalari bilan uchrashuvlar o'tkazish, O'zbekistonda halol industriyani rivojlantirish bo'yicha qo'shma markazlar tashkil etish, neft, gaz, kimyo, elektrotexnika, bank xizmatlari imkoniyatini o'rganish, O'zbekistondan Malayziyaga kimyo, to'qimachilik, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berish hajmini oshirish yuzasidan kelishib olindi.